بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وسلم اللهم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى دم مدد سربس قرآن تفسيرنا خلش لك ده دوامي تامز، يعني معنى لارنا أزغر أرغانش لك برخص قچة معنى لارنا أزغر أرغانش لك. بو درستان أول من قبر حاضر خاطرم قبر حديث كيب قال ده رسول الله صلى الله عليه وسلم اتكلم كي قيسي كبر قوم اللهنا أولاردن بر أولا قرآننا درس قلب ذكر قلب agar Qur'on ma'nolarini o'rganib o'tirsalar ularni ustilariga xotirjamlik tushiriladi va ularni farishtalar o'rab oladi va rahmat tushadi ularga va Alloh taolo o'zini huzuridagi farishtalar ichida ularni eslaydi degan. Ajabmaski, mana shu majlisimiz inshaalloh o'sha majlislardan bo'lib qolsa. Majtama'a qaumun fi baytin min buyutillahi yatazakaruna al-Qur'ana va yatadarasunahu fima baynahum إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. الله أزنه زردقلر إشده، يعني فارستلر إشده إسليده. شو نمدن إن شاء الله الله تان أمد خلب من القرآن معنالرنا أورجنسك درس كسك بربرمزج إسلتسك وجودك حتى بزشو إلهم بولاده. إين موفق آدم قرآننا يخش أورجنه تطبيق كم آدم بولاد. قرآن أورجنش كيتكم وقت haqiqiy o'zini joyiga ketgan bo'ladi. Qur'on yodlashga, Qur'on ma'nosini o'rganishlikka, uni tatbiq qilishlikka. Qur'onni faqat yodlab qo'yish bilan ish bitmaydi. U odamni aksincha o'zini zarariga hujjat bo'ladi. Qur'on yo sizni foydangizga hujjat bo'ladi, yo zararingizga hujjat bo'ladi. Qachon foydangizga bo'ladi? Qachonki uni tatbiq qilsangiz, amal qilsangiz bo'ladi. Amal qilishlik uchun uni tushunish kerak, tadabbur qilish kerak, tushunish kerak. Tushunmasa odam amal qila olmaydi. Mana shuncha vaqtdan beri o'qiymiz suralarni. Masalan, o'sha ma'nolar haqida bir o'ylab ko'rish yo'q bo'ladi ba'zan. Masalan, men Al-Qoriya surasida innaha alayhim mu'sada. Nima mu'sada degani, masalan? Yoki mana bugun o'rganadiganimiz val adiyati dobha fal muriyati qadha. Nima degani? Dobha nima? Val adiyat nima? Bu haqda hech qiziqib ko'rganmizmi? Mana shu agar ma'nolarini bir bilib olsak, keyin o'qiganda mayda suralar ko'pincha namozga o'qilinadi. Ko'pincha namozga o'qilinadi. Hamma mayda suralarni o'qiydi. Ana shunda ma'nosini tadabbur qilib o'qilinsa, inshaalloh iymonni yangilanishlikka ko'p foyda bo'ladi Allohning izni bilan. Bugun Val Adiyat surasi ekan. Bu sura Ibn Mas'ud va Jabir va Hasanul Basri va Ikrima va Ato larning so'ziga qaraganda Makki deyilgan va Ibn Abbos va Anas ibn Malik va Qatadani so'ziga qaraganda madaniy deyilgan. Demak, bu sura ixtiroflik, makki yoki madaniy ekanligida. Ixtilof o'zi sahobalardan. Agar sahobiyni eslab qolsak, Ibn Mas'ud, bu yoqda Ibn Abbos va Anas. Sahobalar o'rtasida ixtilof bo'lganki, bu Makkada nozil bo'lganmi yoki Madinada nozil bo'lganmi deb. Ibn Mas'ud aytgan ekanki, bu Makkada nozil bo'lgan deb. Alloh subhanahu va taolo aytadiki, Bismillahir Rohmanir Rohim val adiyati dabha fal muriyati qadha فالمغيرات الصبح فأثرنا به نقعا فوسطنا به جمعا إلى آخر السورة. بالسورة ده والعاديتن مقصد نما إكان لكي ده مفسر لر ارتاست اختلاب بغن. أصل اختلاب وزي صحابة لر ده. بهم ابن عباس بلن علي رضي الله عنه ارتاست اختلاب بغن. ابن عباس رضي الله عنهما بلر ده أطلر ديگن. يعني الله يولد جهاد كي چقن أطلر. بني سبب النزول هم مدينة ده. Shuning uchun ham Ibn Abbos buni madaniy deganligi, Madinada Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir yerga bir vazifa bilan 100 ta otliqni jo'natganlar, keyin ular kechikib ketgan, kelishi xabar bo'lmay qolgan ulardan.
shunda munofiqlar gap tarqatganki o'lib ketgan hammasi degan, ular uchun osongina o'lib ketgan hammasi yo'q, qaytib kelmaydi degan gaplarni qilishgan. Shunda Jibril Rasulullohga mana shu surani nozil qildiki, val adiyati dabha, ya'ni pishna pishqirib chopadigan otlarga qasam, vov qasam. Alloh subhanahu va taolo qasam ichyaptiki bu otlarga, otlar Alloh yo'lida xizmat qiladigan qilib yaratilgan. Tuyalar bo'lsa odamlarning xizmatini qilishlikka, o'zi hammasi ham bir insonlar uchun ne'mat, lekin bu xususiyatiga qaraganda, xususiyatiga otni xususiyati, xossatan ot mana shu jihod maydonlarida juda katta ish beradigan bir jihoz hisoblangan. Jahiliyat davridan shunday bo'lib kelgan, urushlarda xizmat qirildirilgan. Mana mukirrun mufirrun mudbirun ma'an kajal mudi sahrin hattahu saylu min al, uni she'rda jahiliy she'rlarda keladi ot haqida. Mukirrun mufir, oldinga qarab harakatlanuvchi va bir paytda o'zida orqaga qarab ketuvchi otni maqtayapti. Ya'ni oldinga, ham oldinga tez harakat qiladi, ham orqaga tez qaytadi. Tuya unday qila olmaydi-ku masalan. Mukirrun mufirrun mudbirun ma'an, ya'ni oldinga qarab harakat qiladi, tez qochadi va tez qaytib keladi. Ma'an degani bir paytda o'zida. Kajalmudi sahrin, xuddiki tepadan qulab ketgan sel oqizib kelayotgan toshga o'xshaydi. Ot jang maydonida shunday saflarni yorib kirib kelishligi xuddi sel uni dumalatib oqizib kelayotgan yoki yuqoridan qulab kelayotgan toshga o'xshatgan buni. Haqiqatda ham otlar bir Alloh subhanahu va taolo bir mo'jiza qilib yaratgan. Otning shakliga qarab o'tirgan odam, yaqinidan uni harakatlariga qaragan odam unda bir g'ayrioddiy bir quvvat borligini odam ko'radi. Otda. Ot haqida juda ham ko'p she'rlar aytilgan arab tilida. Nima uchun? E'tibori katta bo'lganligi uchun. Otda ismi ham ko'p. Hamma ismlari chiroyli ismlar qo'yilgan yana ham. Masalan, Hison deyiladi arab tilida. Hison o'zi nomusini saqlaydigan narsani aytiladi. Nomuslik degani. Faros deyiladi ot. Faros farosatdan. Otda juda ham farosat. Masalan, eshak boshqa, ot boshqa. Masalan, eshak zarbul masal u falakatlikda masalan. Har qancha ustiga yaxshi narsa yopib qo'ysangiz, bir dumalab beradi, narroqi bor. Otni mana shu ismlari ham bir ajoyib otlar, masalan Faroz, Hison deyiladi. Ismlarni hammasi o'ziga xos bir xususiyatni bildiradi. Alloh subhanahu va taolo otlar bilan qasam ichgan. Val adiyati dabha. Dabh degani o'zi ot yugurgan paytda ichidan chiqadigan ovozi. Yugurgan paytda g'itillagan ovoz chiqadi otning og'zidan. Bu narsa itdan ham chiqadi va tulkida ham bo'lar ekan shunaqa ovoz. Faqat hayvonlardan itda, tulkida va otda bo'ladi deyishgan bunaqangi ovozni. Ba'zilar otda o'g'liga dushmanlar bilib qolmasin deb turib, otda og'zini baylab qo'yiladi. O'sha baylagan paytda ichidan g'ulduroq kelayotgan ovozi ham deyishgan. Lekin ko'proq zohir ma'nosi o'sha yugurgan paytdagi otdan chiqadigan ovoz. Bunday to'xtab turganda kishnash emas bu. Dabha degani kishnash deyilgan emas bu. Yugurgan paytdagi otdan chiqadigan, hali inqillashdan kelayotgan ovoz bu. O'ziga xos ovoz. Ba'zilar aytgan ekanki, bu faqat otda bo'ladi degan. Dabh faqat otga ishlatiladi. Tuyaga boshqacha ishlatiladi bu. Dabh deb ishlatiladi. Agar hani ayin qilib ishlatilsa, u tuyaga ishlatiladi. Tuya haqida tushgan deganlar ham bor, uni aytamiz hozir. Alloh taolo aytayaptiki, "Val adiyati dabha", ya'ni pishqirib chopadigan otlarga qasam. "Fal muriyati qadha". Qadh degani o'zi aslida bir narsani bunday kovlashda aytiladi arab tilida. Masalan, sho'rvani quyib olsangizda tagida qolsa, cho'mich bilan takini kovlaysiz-ku. Idishni qiyshaytirib turib takini kovlaysiz. Mana shu ish nima deyiladi? Qadh deyiladi. Ya'ni qadh degani ot oyog'i bilan bosgan paytdagi oyog'i tagidan nimani toshlarni ot tagiga oyog'iga nahal qoqtiriladi. Ana shu toshni bosgan paytda charsillab olov chiqib ketar ekan kechqurunlar. Otni oyog'idan olov chiqib fal muriyati qadha. Ya'ni o'sha oyog'i bilan bosib olov chiqaruvchi otlarga qasam. Fal mughirati subha. Mughirat degani hujum qiluvchi. Subha subh paytida. Subh vaqtida hujum qiluvchi otlarga qasam. O'zi ko'pincha jihodlar hujumlar bir joylarga hujum qilinsa subh paytida bo'lgan. Rasulullohning sunnatlari shunday bo'lgan. Bir joyga borsalar quloq solib turarlar ekan, azon ovozi chiqadimi yo'qmi? Agar azon ovozi chiqsa, demak bu qishloq iymon keltirgan ekan deb bilinadi. Agar azon ovozi chiqmasa, bomdod namozida o'sha joyga hujum qilib boriladi. Ko'pincha o'sha subuqda bo'lganligi uchun ham
فالمغيرات صبحا. Bu o'sha sababi nuzul bilan bog'lab aytadigan bo'lsak, haligi 100 ta otliq haqida aytibdi. Ularni Rasululloh yuborganlar toshliq joy bo'lgan. Munofiqlar ha o'lib ketgan hammasi deb turgan bir o'rinda Alloh taolo vahiy qildiki, bu yugurib yurgan otlarga pishqirib yugurib yurgan oyoqlarini tagidan olov sachratib fal-mughiriyati qadha oyoqlarini tagidan olovlar sachratgan. Fal-mughirati subha subhda hujum qiladigan otlar. Fa atharna bihi naqa. Fa atharna degani qo'zg'agan. Naqa chang. Chang qo'zg'agan, ya'ni yugurib borgandan keyin chang bo'lib ketadi otlardagi. Bihi daki domir bihi bil adu yugurish bilan, yugurish sababi bilan chang to'zon qo'zitgan otlar. Yoki bihini ba'zi mufassirlar dushmanga olib borgan ekan. Ya'ni dushmanlarning ichiga kirib borganda dushmanlarga hamma joyini changitib yuborgan otlarga qasam. O'zi urush bo'lganda changib ketadi. Changib to'zib ketadi. Masalan, Ali roziyallohu anhu bilan Marhabda urushida aytiladi. Bunda ixtiloflar bor. O'sha bidoya va nihoyada Ibn Kasir rahimahulloh har xil qavllarni keltirgan. O'shanda bir gapida o'sha Marhabni Ali roziyallohu anhu o'ldirgan deb ham aytiladi. Ya'ni bu degani o'sha changni ichida o'ldirgan. Marhab nima de yahudiylardan bo'lgan, Xaybarda g'azotda borgan paytda juda pahlavon odam bo'lgan, bir 50 yoshlar atrofidagi kuchga to'lgan odam. Kim men bilan urushadi deb chiqqanda, o'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim chiqadi deganda Ali men chiqaman deb chiqqan ekan. O'shanda qilichini olib borganda sen hali yosh bola ekansan, menga teng kela olmaysan. Men seni o'ldirgim kelmayapti. Boshqa odam kelsin undinga. Bu yerda sher aytib juda masxara qilgan Alini. Ali roziyallohu anhu ham unga javob qaytargan. Lekin men seni o'ldirgim kelyapti. Shunda urushib ikos to'palang bo'lib ketdi, chang bo'lib ketdi. Changda ichida ko'rinmay qoldi degan. O'sha jangda o'zi turpoq joylarda bo'ladi, chang bo'lib ketadi. Keyin bir paytda o'sha changning orasidan Ali roziyallohu anhu ni takbiri eshitildi. O'shandan bildiki, Ali uni o'ldirganligini marhabdi. Boshiga katta kaska kiyib olgan, shu qilichni urganda kaskasini kesib, boshini kesib tishigacha kelib qolgan ekan qilich deydi. Shunchalik katta kuch bilan urganligida. Ya'ni chang to'zon bo'lganligiga bir misol beraman. O'sha paytlarda hozir ham shu, masalan, albatta bir tekis joyda, bir toza joyda bo'lmaydi-ku bu narsa, har xil o'rinlarda bo'lishi mumkin. Falmuriyati qadha falmughirati subha fa atharna bihi naqa fa wasatna bihi jam'a. Otlar jamoatni ichiga shunday o'rtadan yorib borgan otlarga qasam. Bular hammasi otlar. 5 ta holati kelyapti, hammasi otlar deb bu Ibn Mas'ud Ibn Abbas radhiyallohu anhu mani gaplari. Ammo Ali radhiyallohu anhu aytganlarki, bu haj haqida tushgan, tuyalar degan. Wal adiyati dabha, bu ovoz chiqarib yurib ketadigan tuyalarga qasam. Falmuriyati qadha, tuyalar toshlarni tepib o'rgan paytda tosh bir-biriga tegib nima ba'zan uchqun chiqib ketishi mumkin. O'shani aytilyapti bu yerda deganlar. Fa atharna bihi naqa, bu o'sha chang chiqargan. Fa wasatna bihi jam'a, bu jam' bu Muzdalifa, Muzdalifaga kelgan. Ya'ni nimadan? Arafatdan Muzdalifaga kelgan tuyalar deb aytganlar. Ikkalasining o'rtasida Ali roziyallohu anhu bilan Mas'ud ibn Abbos roziyallohu anhu o'rtasida tortishuv ham bo'lgan bunda. Ali aytganki, sen bilmasang gapirmagin bu narsa. Tuyalar haqida tushgan, haj mavsumidagi miniladigan tuyalar haqida tushgan. Sen otlar debsan, Badr g'azotida ikkita ot bor edi. Miqdad bilan Zubayrda ikkita oti bor edi, boshqa ot yo'q edi. Bu otlar haqida emas deb aytgan ekanlar. Vallohu alam, lekin mufassirlarning zohir qavlida bu otlar haqida deyilgan. Har qalay masala ixtilofli. Ba'zi mufassirlar buni shamol degan. Wal adiyati dabha, bular shamollar degan. Ya'ni ovoz chiqarib esadigan shamollar. Fal muriyati qadha, o'sha shamol eskanligidan olov alanga chiqaradi. O'zi olovlar shamol bilan yonadi. Qanchalik shamol bo'lsa, shunchalik olov g'urillab ko'tariladi. Fal muriyati qadha fal mughirati subha, subhda keladigan shamol, hammasi shamolning sifatlari. Fa asarna bihi naqa, chang to'son ko'targan shamollar. Fa wasatna bihi jam'a, va odamlarni jamoatni o'rtasiga esib keladigan shamollar deb aytgan. Uchta bo'ldimi? Ba'zi mufassirlar yana bir qavlda aytgan ekanki, wal adiyat, bular ovoz chiqaradigan hamma narsa bo'laradi degan. Hozir kundagi mana mashina, mototsikllar ham wal adiyatga kiradi. Ya'ni ovoz chiqarib yugurib keladigan, tezlik bilan keladigan, dabha degani ovoz chiqarib keladigan
narsalar degan. Lekin hamma gaplardan ustuni, ya'ni Ibn Abbos radhiyallohu anhu ning gaplari bu otlar haqida tushgan degan gaplari zohirroq, vallohu alam. Alloh subhanahu va taolo bu narsalar bilan qasam ichib, hozir mana otlar deylik, yoki tuya bo'lsin, yoki shamol bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, ko'proq zohir qavlda otlar deyildi. Chunki dobha deyilganligi, dobh bu otga ishlatilgan. Otni og'zidan chiqadigan narsaga ishlatilgan dobh kalimasi. Ko'proq zohiri o'sha otlarga ekanligi chiqadi, vallohu alam. Alloh qasam ichdi bu narsalar bilan. Qasam ichilganda keyin qasamni javobi degan narsa keladi bu yoqda. Ya'ni nima demoqchi Alloh subhanahu va taolo mana shu otlarni ahamiyati borligi uchun qasam ichdi. Xo'p, qasam ichib nima demoqchi? Endi bu yoqqa muhim narsa endi keladi bizga. Doim Qur'on uslubi shunaqaki, bir narsaga qasam ichsa, qasam ichib bo'lgandan keyin to'xtab qolmaydi gap. Ya'ni qasam ichilgandan keyin hamma e'tibor qaratadi, nima demoqchi ekan. Alloh nima dedi, keyin qasamda javobi nima deb keldi? Innal insana li robbihi lakanud. Mana bu qasamning javobi. Inson robbisiga sarkash bu. Kanud, kanudni ma'nosi lug'aviy ma'nosi bu har xil aytilgan ekan. Hozir bu yerda ba'zi bir qavmlardagi nimalarni ma'nolarini aytamiz. Ya'ni har xil qavmda har xil ishlatilgan ekan kanudni ma'nosi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu madan aytilgan ekanki, kanud degani kinda va hazramot tilida osiy degani. Innal insana li robbihi lakanud. Bu kinda va hazramot Yaman tili. O'zi asli arablar o'zi Yamandan tarqagan boshdan. Yamandagi kinda va hazramot qabilasini tilida kanud degani nima? Osiy. Inson robbisiga osiy. Bu yerda robbisi deb keltiryapti. Innal insana lillahi demayapti Alloh taolo. Li robbihi deyapti. Eslatish uchunki Robni eslatyapti bu yerda. Rob degani uni yaratuvchi, unga rizq beruvchi, uni isloh qiluvchi, unga kerakli, muhtoj bo'lgan hamma narsasini berib turuvchi robbisiga osiy inson. Ya'ni inson mana shunaqangi qilib yaratilgan. Esidan chiqaruvchi va qidigan narsani qilgisi kelmaydi inson. Hozir qarang, masalan, yer yuzida necha milliard odam bor, qanchasi Allohga itoat qiladi, qanchasi osiy bo'ladi? Mana Xitoy bilan Hindistonni qo'ysangiz, yer yuzini yarmini tashkil qiladi, butga ibodat qiladi hammasi. Shuncha odam. Hali bu butga ibodat qilgan odamlar, bo'l odam safidan chiqaring bularni endi. Undan tashqari qancha nasorolar bor, qancha yahudlar bor. Musulmonman degan odamlarga qayting endi. Musulmonman degan odamlarni agar tuyoq sonini sanasangiz, 1.5 milliard agar musulmon bo'layotgan bo'lsa, buni ichida shiyalar ham bor hali. Musulmonman deyilgan odamlarni safida shiyalar ham bor. Endi shularning ichida qanchasi Allohga to'at qiladi, qanchasi osiy? Musulmonman deb turib qancha odamlar aroq ichadi, zino qiladi, namoz o'qimaydi. Lekin musulmonman deydi. Musulmonman deydi. Masalan, qishloqlarda bitta boboy namoz o'qiydi ba'zi joylarda. Bitta ikkita boboy namoz o'qiydi. Sanoqlik, barmoq bilan sanaydigan odamlar, faloncha qishloqda faloncha bo namoz o'qiydi deyiladi. Shunchalik darajada. Qolganlarchi? Qolganlarning robbisi kim? Robbisi Alloh, Alloh robbi bo'lib turib, shuncha narsani berib turib, lekin inson nima bo'ldi? Inson osiy bo'ldi. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo shuncha yaratgan ne'matlarini eslatib turib, asosiy maqsadga o'tyaptiki, innal insana li robbihi lakanud. Bu Yaman tilida kanud nima degani? Osiy degan ma'noda keladi. Va Robi'a Mudar qabilasining tili, Robi'a bilan Mudar bu Hijoz arablari. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima o'tgan joylar. Hijoz yurtida bularni tilida kanud degani kafur degani, ya'ni nonko'r degani. Inson robbisiga nonko'r. Mana bu insonga haqiqiy to'g'ri kelayotgan sifat bu. Haqiqatda ham hozirgi kunda voqelikka qarang, odamlar shukr qiluvchimi yoki kafurmi? Noshukrmi? Shukr qilayotgan odamni shukriga qarang, qanday qilib shukr qiladi. Avval shikoyat qiladi. Unaqa bo'lib ketdi, manaqa bo'lib ketdi, manaqa deydi, oxirida mayli shunisiga ham shukr deb qo'yadi. Shunisiga ham shukr, bu shukr emas bu. Shikoyat qilib bo'lindi o'zi, hamma narsa aytilindi. Kimdan so'rasangiz, birinchi o'rinda alhamdulillah demaydida. Ya deydi. Hech bo'lmasa ha bo'ladi, yuribmizda deydi endi. Yo'qdan ko'ra bor deydi.
aniki Alloh subhanahu va taolo qancha narsa bergan, buni odam eslamaydi bu narsani. Inson Robbisini ne'matini unutuvchi Robbisiga nonko'r ekan. Illa man rahima robbi, mana shu narsalarni eslab bilgandan keyin odam qalbidan ozroq o'zingiz bilan Robbingiz o'rtasida ozroq o'ylab tafakkur qiling, siz qaysi safdansiz. Bu Hijoz lug'atida kafur nonko'r degan ekan. Kinona tilida buni baxil, ya'ni birovga bir narsa bermaydigan xulqdagi odamni kanut deylar ekan. To'ymaydigan baxil odam. Iroq tilida kanutni sarkash degani. Ali roziyallohu anhu Iroqqa borganlarida bir ayol tuyasini urib, tuya aytganini qilmay turganda tuyani so'kib turib, bu shunaqangi bir kanut deb aytgan ekan. Shunda Ali roziyallohu anhu, Alloh rahim qilsin, sen jazakillahu xayron degan ekan, menga shu oyatni ma'nosini tushuntirib qo'yding. Kanut deganligini endi bildim deganlar. Kanut ya'ni tuya aytganini qilmayapti, bir joyga yur desa yurmayapti. Mana bu kanut degan. Inson ham xuddi shunday. Bir joyga to'g'irlab qo'ysangiz, o'shani qilgisi kelmaydi, yurmaydi. Oxiri majbur bo'lgandan keyin yo tushida bir narsadan qo'rqsa, yoki bir narsa musibat bo'lish ehtimoli bo'lsa, keyin nazr qiladi yo ihson qiladi. O'lishidan oldin vasiyat qiladi. Ungacha bermaydi. Hamma narsa o'zida jamlab turaveradi. Oxiri o'lishga ko'zi yetgan paytida keyin unga uni beringlar, bunga buni beringlar deb, bu ham kim? Muvaffaq odamlar qiladi buni ham. Bo'lmasa o'sha ham yo'q. Inson mana shu xulqlar, mana shu kanut kalimasi hammasi to'g'ri keladi. Ya'ni bir ma'nosi osiy, bir ma'nosi nonkur, bir ma'nosi baxil, bir ma'nosi sarkash, asov otga o'xshagan. Ya'ni aytganini qilmaydi. Qidigan narsani teskarisini qilgisi keladi. Bir parda yopilgan bo'lsa, shuni orqasiga qaramasa, bir qanday bo'lsa ham aylanib bor bir ochib ko'radi-da, o'sha nima bor ekan shuni orqasida. Qima desa bo'ldi, o'shani qilgisi keladi. Inson mana shuni yaratdi. Harom qilingan narsalar bo'lmasa, harom qilingan narsalarni ba'zilari lazzatli bo'lgan bilan ba'zilari azob. Lekin o'shani qiladi. Masalan, sigar chekishda ayting. Puliga sotib oladi. Hidi ham sassiq. Hidi ham zarar, ustiga ham yozib qo'yibdi, o'ldiradi seni deb. Hamma tomondan zarar, lekin o'shani chekaveradi. Biladi o'shani zararligini, biladi, lekin chekaveradi. Nima uchun chekyapsan desa, o'zi ham bilmaydi. Bilmaydi, o'zi o'rganib qolgan o'sha narsaga. Nosotish ham xuddi shunga o'xshaydi. Bir shakli ham bir juda bir iflos palakat narsa. Yana otadi o'shani nosot, puliga sotib olib turib nosotadi. Shunchalik bir qiziq narsa-da, og'izni rasvo qiladigan narsa, lekin qiladi o'sha narsani. Narkomanlarda holati ham xuddi shunday. Bir huzur halovati yo'q uni. Hamma narsasi tamom bo'ladi. Odam odamiylikdan chiqadi tamoman. Lekin o'sha qaytarilgan narsa shuni qiladi baribir. Bu yerda Alloh subhanahu va taolo toyib narsalarni halol qilgan. Toyibotlarni halol narsalarga qaramasdan albatta harom narsaga odam o'tadi. Bo'lmasa halol pokiza o'zini ayoli bor, haromga boradi. Halol bu yerda turibdi-da, harom narsaga inson boradi. Xuddiki Lut alayhisalom qavmiga aytganday, atatuna zikrona minal alamin va tadaruna ma xalaqa lakum robbukum min azvajikum bal antum qawmun adun. Sizlar Alloh taolo pokiza qilib yaratgan sizlarga ayollarni tark qilib, erkaklarga borib shunaqa yaqinlik qilasizlar. Bu insonning fitrati, bachchavozlik bu insonning fitrati buzilib ketganligidan. Bu bir lazzat qilishdan ham qiladigan narsa emas o'zi aslida bu narsa. Bu inson fitrati buzilganligidan kelib chiqayotgan buzuqchilik bu. Bu bir xobis, iflos ish bu. Hattoki ular o'zlarini iflosligini tan olganligidan aytishdiki, Lut va uni ergashganlarning oilasini qishloqdan chiqarib yuboringlar, ular pokizalik qilyapti ular degan. Go'yoki ularga pokiza inson kerak emas. Akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatataharun. Qarang, ochiqchasiga aytyapti, ular pokiza odamlar ekan degan. Muhimi insonning xulqi mana shunaqa ekan. Inson nonko'r. Illa Alloh o'zi mustasno qilgan odamlar, iymonli odamlar bular shukr qiluvchilardan bo'ladi. Alloh taolo hammamizni shukr qiluvchilardan qilsin. Ko'pincha noshukurchilik xulqi ayollarda ko'p ko'rinadi. Ayollarda shikoyatchilik, erini ne'matini bilmaslik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, men jahannamni ko'rdim, jahannamda aksar ahli ayollar ekan. Nima bilan kirar ekan deganda, kofir bo'lib kiradi.
Allohga kofir bo'ladimikan deb so'ralganda, yo'q, eriga kofir bo'ladi, ehsonga kofir bo'ladi, yaxshilikka nonko'r bo'ladi. Agar ularni bittasiga bir umr yaxshilik qilsang, keyin sendan bittagina yomonligini ko'rsa, Allohga qasamki, sendan umrbod yaxshilik ko'rmaganman deb aytadi deganlar. Bir kuni bizni shayximiz aytadiki, bir ayol eridan shikoyat qilib keldi deydi. Shunga eslatib, taqvoga chaqirib, Rasululloh aytgan ekanlar, "Law ahsanta li ihdahunna dahra kullahu", agar umr mobaynida bittasiga yaxshilik qilsang degan ekanlar desa, "Dahr deb aytayapti" deydi hali ayol. Bir umr deysanmi, men undan umuman yaxshilik ko'rmaganman deb aytayapti deydi. O'zi hadisi davomini u ayolni o'zi aytib qo'ydi. Sadaqa Rasululloh. Sendan hech ham yaxshilik ko'rmaganman deydi demoqchi bo'lsam, uni o'zi bir umr deysanmi, deyapsizmi, men undan umuman yaxshilik ko'rmaganman deb aytayapti deydi. Hech yaxshilikni unutib qo'yadi. Masalan, ersiz yurgan paytda qanchalik qiynalib, bevalik, boshqa bir erni ne'matini, qadrini bilib yurgan holatlarida keyin erga tekkandan keyin esdan chiqib ketadi hamma narsa. Butun mojaro janjal to'palayinda sababchisi bo'lib turaveradi. Men kecha qanday edim, bugun qanday bo'ldim? Alloh taolo menga mana shu ne'matni berdi demasa-ka inson. Odamlar ham shunday o'zi. Kambag'al bo'lib yurgan paytida masalan bitta valisat bo'lsa qani edi deb yurgan paytlaringiz bo'ladi. Yo mototsikl bilan o'tib ketgan odam ko'rib bir mototsiklim bo'lsa edi zo'r bo'laydi. Keyin telefon oldingiz, mototsikl oldingiz. Qaradingiz, mashinga havasi keladi. Mashinda ham o'sha Zaporojdan boshlaysiz. Keyin o'sha minib yurganingizda, mashina minib yurgan paytingizda ham shukr qilmaysiz. Shu o'shanda ham o'sha peshona tirishgan, asabiylashgan, gapirma hozir asabim buzilib o'tiribdi, birov bir narsa qilib yordam so'rab kelsa, hozir asabim buzuq dedim-ku, qoch narroq tur. Deyilinadi. O'sha o'zi inson esdan chiqib ketgan kimligi. Bu insonda kanut ekanligidan. O'sha nonko'rligi va osiyligi, baxilligi va sarkashligi, qi degan narsani qilishlikni xohlamaydi. Bu narsaga bu kasallik bu. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda shu Qur'on uslubi shuki, kasallikni aytib, keyin uni davosini aytadi. Hozir kasallik qasam ichdi birinchi e'tiborni qaratdi hammani. Qasam ichib shuncha narsani takrorlagandan keyin insonning holatini bayon qilib berdi. Mana shu bitta oyatni o'zida insonning kimligini bayon qildi. Innal insana li robbihi lakanud. Va innahu ala zalika lashahid. Va inson mana shuni o'zi biladi. Innahu daki hu damir insonga qaytsa agar inson mana shu narsani o'zi biladi o'zi haqiqatan shundayligini. O'zini baxilligini, o'zini ziqnaligini, Alloh taologa osiy banda ekanligini odam biladi. Balil insanu ala nafsihi basira. Inson o'zini o'zi yaxshi biladi kimligini. Inson mana shu narsaga guvoh o'zi yaxshi biladi. Ba'zi mufassirlar innahu ni domirini Alloh Rabb Alloh taologa qaytirgan. Ya'ni Alloh taolo bunga guvoh, Alloh biladi. Inson ko'rinishda bir yaxshi odam bo'lib ko'ringan bilan, lekin uni ichidagi qalbini Alloh subhanahu va taolo uni bilib o'tiribdi, uni haqiqatda kanut ekanligini. Va innahu li hubbil khayr la shadid. Inson molni juda ham qattiq yaxshi ko'radi. Va innahu li hubbil khayr la shadid. Ya'ni shadid degani qoviy, qattiq degani. Khayrdan maqsad bu yerda hozir mol. Mol ba'zan yaxshilik ham yomonlik ham. Ya'ni yaxshilik ham yomonlik ham. Mol agarda moli dunyo, mol deganda biz faqat pul emas bu. Kiyadigan kiyimingiz ham, yeydigan ovqatingiz ham, turadigan joyingiz minadigan mashinangiz hamma narsa bu qo'lingizdagi telefonlargacha hamma narsa nima deyiladi? Mol deyiladi. Mol dunyo, ya'ni inson uchun foydalanadigan narsa. Inson mana shuni yaxshi ko'rishligi juda qattiq. Qattiq yaxshi ko'rib olgan inson mana shu narsani. Bu ham bir dard. Birinchisi insonni kanutligi va o'zi mana shu narsani bilishligi va ikkinchisi, uchinchisi nima bo'ldi? Molni juda ham yaxshi ko'rishlik va innahu li hubbil khayri la shadid. Mana bu kasallik bu. Alloh subhanahu va taolo e'tibor qaratib, qasam ichib hammani chaqirdi va kasallikni aytdi va uni davosini aytdi. Davosi shuki buni afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Inson qabrdagi narsalar, qabrdagi o'liklar tiriltirilgan paytda nima bo'lishini bilmaydimi? Ana shu holatda nima bo'ladi inson? Sizning pullaringiz bu saqlab qo'ygan baxillik qilgan narsangiz nima bo'ladi? Qayerda qoladi o'sha narsa? Biz o'tgan darsimizda odamlarni qabrdan chiqishligi haqida aytgan edik.
bu haqda tafsilotlar juda ham ko'p keladi, takror va takror keladi. Bu'sira degani o'zi asli yerni teskari qilish degani, masalan ba'sara degani o'zi bir narsani bir shunday teskari qilib chapa qilish degani. Mana bu narsa ba'sara. Bu'sira degani yerni tagidagi narsalarni ustiga tamoman chiqarish degani. Odamlar butun odam alayhisalomdan boshlab qiyomatgacha bo'lgan odamlar qabrdan yerni ustiga chiqsa o'zingiz o'ylang qancha odam chiqish kerak unda. Hamma joy kalfaroshil mabsus bo'lib ketadi. Hamma joy to'zigan o'sha hasharotlardek bo'lib ketadi odamlar. Mana shu paytda inson o'ylab ko'rmaydimi shuni? Demak, inson molni yaxshi ko'rishligi, buni baxilligi, Alloh taologa itoatsizligini davosi nima ekan? O'limni eslashligi bo'ladi. Odam o'limni eslash. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha fa innaha tuzakkirukumul akhirah." Men sizlarni qabr ziyoratidan qaytargan edim. Qabrlarni ziyorat qilinglar chunki oxiratni eslatadi. Qabrni ziyorat qilishlik oxiratni eslatadi. Qabrga boring. Qabrga borib telefonga rasmga tushib kin degan emas bu. Hozir mana shu telefon balosi shunday bo'ldiki, ibratlanarli joyda ham rasmga olishni avvora odamlar. Birovni mashina urib ketgan, o'laman deb yotdi, atrofidagi odamlar telefonga tushirib, qara-qara buni qara deb birovga jo'natib, o'shib ketdi. Bittasi telefonga jo'natyapti, yer qimillayapti, telefonga jo'natyapti. Birodarlar yer qimillayapti. O'shanda ham shunday o'shani birovlarga tarqatib ulgurib, yer qimillayapti, o'shib ketdi o'zida. Undagi zikr, undagi Allohni eslash degan narsadan mana shu telefon shunday odamni xayolini olib qo'yapti bu narsa. Ya'ni qabrlarga borganda ham o'sha telefon bilan bo'lib qolib, telefonga tushirish bilan avora bo'lish emas, yoki tomosha qilib kelish emas. Borganda ibratlanishlik ma'nosida borish kerak. Biz ko'p mana shu narsalarga amal qilmaymiz, o'sha qabrlardan ko'p uzoqlashib ketib qolinganligi sababidan. Bundan ham ko'ra, yana ham ta'sirli odam uchun davo bo'layotgan narsa o'sha o'likni odam o'zini qo'li bilan yuvishligi, kafanlashligi. Bir marta agar o'lik yuvib kafanlasangiz, o'sha paytda odamga bir boshqacha bir ta'sir qiladiki, bir kun o'zingiz ham mana shu o'likdagi holatida yotishligingizni eslaysiz. Yaqinda shunday bo'ladi. Kimdir sizni yuvib kafanlatgan holatda, o'sha holatda siz nima bo'lasiz keyin? Afala ya'lam deyapti Alloh taolo. Bilmaydimi ertaga mana shu nima bo'lishini? Agar qabrlardan odamlar tirilgan payti, ya'ni qabrdan odamlar tirilishligi uchun avval o'lish kerak odam. Odamga eng ta'sir qilayotgan, davo bo'layotgan narsa mana shu oxiratni eslash. Oxiratni boshlanishligi o'lim bilan boshlanadi. Undan ham oldinroq, masalan, har xil balolangan odamlarni ziyorat qilishlik, masalan, kasallarni ziyorat qilishlik. Ko'ring, kasalxonalarga boring. Ba'zi shayxlarda shunaqa odatlarni ko'rganmizki, tintayxonalarga borib ziyorat qilib kelganlari bo'lgan. Tintayxonalarga borib turib, Shayx Muhammad Hasan hafizalloh aytadilar, bir kuni Banisaga bordim deydi. O'sha aqli yo'q bir qiz bola deydi, balog'atga yetgan qiz bola kiyimini yechib o'tyapti deydi. Ular doktorlar bosib ustiga kiyim kiydira olmayapti, u yechib o'tyapti. Vallohi sizlarni guvoh qilib aytamanki, Allohga qasam, men aql ne'matiga o'sha payt shukr qildim deydi. O'sha paytigacha aql ne'matiga shukr qilmagan ekanman men deydi. Ko'zi ko'r odamlarni ko'ring, masalan, ba'zi odamlar chalajon bo'lib yotgan bo'ladi. Qanday holatda odamlar bor? Kasal bo'lgan odamlar, qiynalgan odamlar, mana shularni ko'rsa odam Allohning ne'matini eslashlik ko'p yaqin bo'ladi. Bu ham bir tarbiyani bir turi bu. Qabrlarga borish, ziyorat qilish. Ba'zi salaf solihinlarda qabr qozib qo'yar ekan o'zlariga. Qabr qozib qo'yib turib, borib o'sha qabrga borib ozroq yotar ekan. Qabrning ichiga kirib yotar. Tasavvur qiling, qabrda yotibsiz. Ana shu holatda keyin oyatda o'qir ekan, "Robbir ji'un la'alli a'malu solihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." va min varoihim barzaxun ila yawmi yub'asun. Odam o'lgan paytda Alloh taolo aytadiki Qur'onda, o'lgan paytda aytadi, "Ey Robbim, meni qaytaringlar, orqaga qaytaringlar" deydi. Yo'q. Orqaga qaytarish bo'lmaydi. Alloh hech qachon bir narsani orqasiga qaytarmaydi. O'lgan odam qaytib tirilmaydi. O'lgan odam qaytib tirilmaydi u. Ana shunday deb aytadi, deb aytdi Alloh taolo. Shunday qabrga yotib turib o'sha oyatni o'qir ekanda o'zi keyin chiqib turib, "Mani Robbing qaytardi. Qani endi amal qilchi" der ekan. Ana bu narsa odamni dunyoga muhabbat bilan ketib qolmaslikka sabab bo'ladi. Agar siz dunyo ahli bilan birga yursangiz, dunyoni yaxshi ko'rib ketaverasiz. Sizning yoningizdagi odamlar katta-katta narsalar quraversa, sizning yoningizdagi odamlar dunyoga qiziqqan bo'lsa, siz ham o'sha tomonga qarab
ketib bu yoqda oxiratni esdan chiqarib qo'yaveradi. O'sha uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning atrofida yurgan odamlar aksari kambag'al odamlar bo'lgan. Aksari kambag'al odamlar. Bu din mana shu bilan boshlangan. Din odamlarga sen dinga kirgan boyib ketasan, ishing yurishib ketadi deb da'vat qilinmaydi. Bu ibodat, Alloh subhanahu va taologa ibodat qilasiz, buni evaziga Alloh taolo sizga jannatni beradi inshaalloh. Demak, kasallikni aytdik, kasallik nimaligini va uni davosi nima? Afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur va hussila ma fis sudur. Qalblardagi narsalar hammasi ochilsa. Hussil degani tahsil, ya'ni bu degani muyyiza. Bu narsa ochilsa, yaxshi yomon qalbingizda yashirib qo'ygan narsalar, inson ichidagi narsalar, masalan, hozir tashqarida hamma qarasangiz men yaxshi odamman deb aytadi. Lekin ichingizdagi narsani Alloh biladi. Kimni mu'min, kimni munofiq ekanligini, kim nima maqsadda yurganligini Alloh subhanahu va taolo yaxshi biladi uni. Shuning uchun ham oyatda oxirida inna robbahum bihim yawma idin la xabir deyapti. Alloh taolo mana shu kunda odamlardan xabardor. Hech kimdan la yaxfa minkum xofiya. Hech qanday maxfiy narsa qolmaydi. Biror narsani Alloh taolo bilmay qolmaydi. Bilganda ham qandoq ichingizdagi narsani bilan nima maqsadda qilganligingizni va maqsadingizni darajasini Alloh biladi. Amallar mana shu maqsadga qarab turib katta kichik bo'ladi. Masalan, bitta amalni qilamiz, hozir masalan, safda hammamiz bitta namoz o'qidik. Mana shuncha odamning namozi hammasi bir xil ajr bo'ldimi yo hammaniki har xilmi? Har xil nimaga ko'ra? Niyatga ko'ra. Kimnikidir 10 barobar, kimnikidir 20 barobar, kimnikidir 700 barobar. Mana shuning uchun sahobalarning amallarini hisob kitob qilib bo'lmaydi. Ularni bir havuch bergan narsasi sizlarni bittalaringni Uhud tog'ichalik tilla bersa ham o'shanga yeta olmaydi deganlar Rasululloh. La tasubbu ashabi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin zahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Meni ashablarimni so'kmanglar dedilar Rasululloh. Agar sizlarni bittalaring Uhud tog'ichalik tilloni Alloh yo'lida nafaqa qilsa ham meni ashablarimni yarim bir hovuch yoki yarimcha narsaga ham bergancha to'g'ri kelmaydi. Chunki ularning qalbidagi xolislik va samimiyatni Alloh bilardi. Alloh o'sha uchun ulardan rozi bo'ldi. Mana Hudaybiya sulhidagi sahobalarni Alloh taolo aytadi, 1400 dan ziyod sahobiy bo'lgan. Laqad radiyallohu anil mu'minin. Alloh taolo mu'minlardan rozi bo'ldi sizga bay'at qilgan paytdagi mu'minlardan. Fa'alima ma fi qulubihim. Laqad radiyallohu anil mu'minina iz yubay'unaka tahta ash-shajara. Daraxt tagida sizga bay'at qilgan mu'minlardan rozi bo'ldi. Fa'alima ma fi qulubihim. Alloh ularning qalbidagi narsalarni bildi. Alloh bilib rozi bo'ldi. Alloh alimun hakim bo'lgan zot. Sizni qalbingizda nima borligini Alloh biladi. Nima niyatda qilyapsiz, Alloh uni yaxshi biladi. Ana shuning uchun eng qiyin narsa va eng ahamiyatli narsa inson niyatini, qalbidagi narsani to'g'rilab olishligi bo'ladi. Bu dunyo o'tib ketadi, hammadan o'tib ketadi. Qisqagina muddat, amal qilasiz, o'tib ketib qoladi hammadan. Lekin Allohning oldiga borgan paytda, qalblardagi narsalar hammasi shunday jamlangan paytda va hussila ma fi sudur. Hussil degani yana bir mufassirlar aytadi, tahsil masalan bir odam odamlarga qarzini tarqatib tashlasa-da, keyin o'sha qarzlarni yig'ish paytida qani berlaring degani tahsil degani. Yig'ish. Ya'ni qalblardagi narsani yig'ishtirish payti. Sizning ichingizdagi narsalarning hammasi hisob-kitob qilinadi, taroziga qo'yiladi. Inna robbahum bihim yawma idzin la xabir. Mana shu kunda Alloh taolo odamlarni qilgan ishidan xabardor. Alloh subhanahu va taolo har bir odamni hamma holatini biladi. Ichimizdan o'tayotgan kechinmalarni hammasini biladi. Shuning uchun bizning nasihatimiz shuki, bu nasihat avvalambor o'zimga, hammamizga shuki, bu dunyo bir o'tkinchi dunyo, bir fursat. Mana shu fursatda biz g'animat bilib amal qilib qolishligimiz kerak. Nima qo'lingizdan keladi qiling. Bu muhim emas, siz boy bo'lishligingiz yoki muhim emas, kuchli bo'lib bir dunyoni o'ntarib yuboradigan bo'lishingiz shart emas. Alloh taolo qachon rozi bo'ladi sizdan? Nechi pul bersangiz rozi bo'ladi masalan Alloh? Buni miqdori aytilganmi masalan? Nechi pul bersangiz aytilganmi? Yo'q. Muhimi siz qudratingiz bor edi. Shunday mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelganlarda Madinada Roma qudug'i bo'lgan. O'sha qudug'ni kim agar bu bir yahudiyniki bo'lgan.
u yahudiy odamlarga pullagan suvni, juda qiyinchilik bo'lgan. Rasululloh aytganlarki, kim shu quduqni sotib olib turib musulmonlarga vaqf qilib beradi, o'zini ham faqiri xuddi musulmonlarni faqiridek, ya'ni bir xil foydalanadigan huquqda bo'ladi, meniki quduq deydigan bo'lmaydi, kim qiladi deganda, Usmon roziyallohu anhu tijoratchi boy bo'lgan, Usmon aytgan men qilaman shu ishni degan, borib yahudiy bilan kelishgan, yahudiy aytgan sotmayman degan, yarmini sotaman degan, foydasidan kechgisi kelmagan, keyin mayli yarmini bo'lsa ham bergin deb katta pulga yarmini olgan, yarmini olib turib hammaga e'lon qilgan, mana shu meniki bir kun, yahudniki bir kun, shunda meni kunimda hamma kelib suv olsin degan, Usmonni kunida kelib hamma suv olar ekan, yahudnikida hech kim kelmaydi. Keyin yahudiyni o'zi Usmon roziyallohu anhu chaqirib, meni tijoratimni kasod qilding-ku, qolganini ham olgin deganda, aytgan pulini berib sotib yuborgan. Ya'ni o'sha quduqni Usmon roziyallohu anhu Alloh uchun vaqf qilgan, u uchun jannat bo'ladi deganlar Rasululloh. Jayshul Usrani kim agar jihozlasa, unga jannat bo'ladi deganlar Rasululloh. Jayshul Usra 30 minglik askar bo'lgan. O'sha juda qiyinchilik paytida bo'lgan. Ana shunda 3dan 1ni 10 ming askarni Usmon jihozlab bergan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'shanda Usmonga bundan keyingi qilgan ishi zarar qilmaydi deganlar. Ya'ni bu narsa ko'p berganligidan emas. Eng kerak paytida borini berishlik bu katta narsa. Ulamolarda bir gap bor, sabaqa dirhamun bi alf. Bir dirham 1000 dirhamdan oshib ketadi joy kelganda. Chunki siz imkoniyatingiz bor narsani qilgan bo'lasiz. Masalan, manada bir katta boy odam kattaroq pulni Alloh yo'lida nafaqa qilgan bilan u uchun hech narsa bo'lmasligi mumkin u. Lekin siz uchun shu berayotgan yegiz kelib turgan bitta qotgan nonni o'zingiz yegiz kelib turgan paytida birovga berib yuborishligingizni o'zi mana shu narsa katta narsa. Buni Alloh biladi. Sizni qalbingizda mana shu narsani Alloh subhanahu va taolo biladi. Agar sizdan bitta mana shunday ish o'tsa, Alloh sizni kechiradi gunohlaringizni. Bitta ish, agar yerda bir ozorni bir joyga musulmonlarga zarar bermasin deb olib qo'ysangiz. Shuning uchun biz kutib yashamasligimiz kerak. Qachon bir kattaroq narsa bo'lsa, bir qilamiz deb hech nima qilmay yotaveradi, qilishga ish yo'q deb nima qo'lingizdan kelsa qiling. Musulmonlarga yordam bering, qiynalgan odamga yordam bering, kasalni ziyorat qiling, janozalarga qatnashing, qabristonlarga boring. Mana bu narsa inson borgan sari o'sha isloh bo'lib yaxshilikka qarab ketaveradi. Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, Allohim foydali ilm bersin. Alloh taolo o'rganganlarimizga amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin. Hada ma a'lam robbuna ta'ala a'la va a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك صل اللهم بارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاه والسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته